Assalomu alaykum YouTube kanalim. Bugun ikkita powerbankda obzorini ko'rib chiqamiz. Bittasi yuring 30 watt 20000 mAh. Modeli PB530 watt. Juda ham mashhur powerbanklardan biri. Ikkinchi unga konkurent sifatida 20000 mAhli Chuktech. Ikkalasi ham mashhur powerbanklardan biri. Bunisi 40 watt soatiga. Modeli CP20. Chuktech CP20 24. Obzorni ko'rib chiqamiz. Quti ochish marosimini qilamiz. Birinchi o'rinda Yugrindan boshlaymiz. 30 wattlik. Quti ochish marosimi. Sekunda ochamiz. Baribir yangi narsa ochish yaxshi. O'zim mumkin. Paket bo'lsa pulomni hisoblaydi. Ajoyib. O'zini reklamli ogohlantiruvi ko'rishingiz mumkin va pojar belgilari bor. Xavfli buyum hisoblanadi. Bunda samolyotga chiqish uchun ajoyib. Buni o'zida maxsus Type-C, juda ham baquvvat Type-C simi bo'ladi. O'sha ilinadigan joyi bor, lipishkasi. Terlada olinadi. Joyga qaytadi. Yozib qo'yibdi. Ko'rinyapti. 30 watt out in. Ham zaryad oladi, ham qabul qilar ekan. Ha, bu yerda magniti ham bor ekan. Magnit tortyapti. Hop, og'irligi ham yaxshigina. Hozir 32% zaryad bor ekan. Bu temperatura testeri yordamida zaryadlovchi vaqtini va haroratini o'lchaymiz. Davom etamiz. Bunda qo'shimcha o'zida Type-C kabel bor ekan. Sifati ham yomon emas. Sifati ham yaxshi, a'lo darajada. Uzunligi 30 dan sal oshiq. Juda ham ajoyib ekan. Yugring yozuvlari bor shu yerda. Juda ham yoqdi menga. Mana bu yerda qo'llanma qog'ozlari. Rahmat. Va paketlar ham juda ham zo'r. Buni olib turamiz. Navbat Chuktechga. Juda qulay ekan. Ust qismi ham o'ta kuchli ishlangan. 20000 mAh. Navbat Chuktechga. Bunda tag qismi ochilmaydi, tepa qismida shunday plyonkali qurilmasi bor. Ikkalasi ham hali ochilmagan. Bunda ham shu yugringga o'xshagan tortilgan tortmasi bor ekan. Shuni tortib chiqaramiz.
bunda yuzlik kabel ko'rinmadi. Hop, bu paket ham plombar ekan. Ochiladi, ochilmayapti. Endi ochildi. Yaxshi qoladi. Bu ham ajoyib. Mana ham ajoyib. Lekin bunda shu iladigan joyi yo'q. Shunga havoda osilib turar ekan. Bunda 60% zarari bor ekan. 40%. Keyin eslatib o'tamiz. Bu ikkalasida ham samolyot nimasi bor. Samolyotga chiqishda ruxsatnomasi bor, sertifikati bor. Ko'rishingiz mumkin. CCC. Ko'rishingiz mumkin. 3 ta C. Juda ham ajoyib power bank ekan. Xo'p, shakl jihatini inovatga olamiz. Bu kichkina, bu katta. Nima uchun? Buning ichida palichkali batareyka bor. Buning ichida esa lion o'zimiz oddiy telefonda turadigan batareykalardan bor. Testimizni davom etamiz. Upakovka qilib oldik. Menga ko'proq yuguring yoqdi. Bu sababdan juda ham pishqirlangandek tuyulyapti odamga. Keyin mana bu qismi ham ko'tarib yurishga juda ham qulay. To'qilgan ipdan to'qilgan. Shu sun'iy sintetik ipdan to'qilgan. Qulay. Cho'ktirishga keladigan bo'lsak, korpusi yuguringachalik qotib ko'rinmayapti. Ichida ovozlar chiqayapti-da. Orqasi bo'shligi ko'rinyapti. Bu yerda chiqayerdan qanaqa ovoz chiqmayapti. Korpus ancha pishiq. Bu yerda shu iladigan lipuchkalari yo'q ekan. Shuni osiltirib yurilishga to'g'ri kelar ekan, qo'pol qilib aytganda. Biz zaryadlovchi qurilmamiz GaN texnologiyasiga ega quvvatlov bosh hisoblanadi. Ham cho'ktirgich brendiga tegishli. 30 watt. Sifati yaxshi darajada. Va Samsung original qismlarimiz, quvvat qismlarimiz talab etiladi. Demak, boshladik. Videoda adashibman, bunda ham o'zini stayankasi bor ekan, parkovkasi. Shu yerda. Bir holdan noudobno bo'lyapti, noqulay bo'lyapti. Mana bu yerda ekan, hozir ko'rmay qolamiz. Shuni qilar ekan, qattiqroq kuch bilan bossa o'z joyiga tushadi ekan. Bu ham o'zini vesini bemalol ko'taradi. Cho'ktirgichga ham qoyil. Adashimiz. YouTube kanalim. Bularda zaryadlar o'rtasidagi tafovut tufayli zaryadni sondirib ko'rdim. Uncha so'nish niyati yo'q shekilli bularda. 0% ga tushish, hali ham 60 metr tortish. Hop. Buni keyingi videolarda qo'yib boraman. Hozirda ularni ochish marosimini qildik deb hisoblaymiz. Ikkalasi ham o'ziga yarasha. Lekin bunisi ozgina qimmatroq, 20-30 ming qimmatroq. Buning sababi ham bilinib turibdi sifatidan. Chem bunga qaraganda. Buniki o'rta miyoniga o'xshayapti, buniki o'ta go'zal ekan, havas. Kuzatishda davom etinglar. Endi shunday quvvatlash boshqa mavjud. Keyingi videolarda qo'yib boraman.